Bugungi video obzorimizda o'sha mashhur Uragan kemping svarka apparatlarimiz haqida gaplashamiz. Videoni oxirigacha kuzatib borsalaring, apparatlarimiz haqida to'liq ma'lumotlari, narx-navolari hamda ishlash jarayonlari bilan birgalikda ko'rsatib, tanishtirib o'tib ketamiz. Ana bo'lmasa boshladik. Do'konimizga Uragan brendidan 600lik, 600likda ikkinchi modeli 750lik hamda 1000lik kemping svarchni apparatlarimizdan yetib kelgan. Apparatlarimiz ikkita funksiyada ishlashga mo'ljallangan bo'ladi. Elektrotik hamda kemping funksiyalarida bemalol ishlatib foydalansalaring bo'laveradi. Narx-navolari video oxirida bo'ladi. Apparatlarimizni komplektidan nimalari chiqadi degan akalarimiz uchun komplektidan massa kabellari, elektrotniy derjaklari, o'zini kemping derjaklari originalidan bo'ladi. 4 metrlik variantlarda o'zini maskalari hamda garantiya talonlari chiqadi. Garantiya talonlariga 6 oydan 1 yilgacha garantiya yozib beramiz. Kemping funksiyada 0.8 dan 1 likkacha bo'lgan simlarimizni bemalol bezgaz hamda gazli ko'rinishda eritib foydalansalaring bo'laveradi. Elektrotniy funksiyalarda keladigan bo'lsak, elektrotniy funksiyalari original ishlamasa ham 2lik, 3likkacha bo'lgan elektrodlarimizni eritib berishga mo'ljallangan bo'ladi. 5 kilogacha bemalol simlarimizni eritaveradi. Bemalol 5 kilogacha bo'lgan simlarimizni qo'yib foydalansalaring bo'laveradi. O'zini quloqchalaridan toklarni hamda sim tezliklarni amperajlarini bemalol legirovkalarini qilib foydalansalaring bo'laveradi. Apparatlarimizni 12 ta viloyat bo'ylab dastavka qilgizish uchun video tagida nomerlarimiz mavjud. Aloqaga chiqib zakaz beradigan bo'lsalaring 12 ta viloyat bo'ylab dastavkalarini qilib beramiz. Apparatlarimizni ishlash jarayonlari video burchagida bo'ladi, ko'rishlaring mumkin. Ma'qul keladigan bo'lsa bemalol zakaz bersalaring ham bo'ladi. Kelib xarid